Yurtimizda keyingi yillarda xususiy mulk, kichik biznes egalari har tomonlama qo'llab-quvvatlanib, tadbirkorlarning erkin faoliyat yuritishi uchun to'la imkoniyatlar yaratib berilyapti va mazkur soha milliy iqtisodiyotimizning mustahkam tayanchiga aylanib ulgurdi. Namangan viloyatida kichik biznes taraqqiyoti uchun mustahkam zamin yaratilgan va har bir tadbirkor qonun himoyasida, huquqni muhofaza qiluvchi yoki nazorat organlari, ma'muriy tuzilmalar tomonidan ularning faoliyatiga noqonuniy aralashuvlarga yo'l qo'ymaslik bo'yicha qat'iy tartib o'rnatilgan. Bu albatta viloyatda investitsiya muhitini yaxshilash, ishlab chiqarish salmog'ini oshirish, eksport salohiyatini yuksaltirish uchun poydevor bo'lmoqda. Bugungi kunda yurtimizda tadbirkorlik subyektlariga yaratilgan imkoniyatlar juda keng bo'lib, ulardan tadbirkorlik subyektlari hammasi imtiyozli foydalanib kelishmoqda. Birgina 2022 yilning o'zida tadbirkorlik subyektlari tomonidan biznes ombudsmanning Namangan viloyati shubasiga 800 dan ortiq murojaatlar kelib tushgan. Ushbu murojaatlar biznes ombudsman tomonidan ko'rib chiqilib, qariyb 50% dan oshig'i qanoatlantirilgan. Biznes ombudsman tomonidan tadbirkorlik subyektlarining murojaatlarini o'rganib chiqib, ularga imkon darajasida amaliy yordam berish hamda ularni manfaatlarini qo'llab-quvvatlash bilan shug'ullanib kelmoqdamiz. Biznes ombudsman tomonidan qo'llanilgan ta'sir choralar natijasida viloyatdagi bir necha mansabdor shaxslar shu tadbirkorlik subyektlarining faoliyatiga to'sqinlik ko'rsatganliklari uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan javobgarlikka ham tortilgan. 2023 yilda ham bu boradagi ishlarimizni davom ettiramiz. Tadbirkorlik subyektlarining faoliyatiga oid har qanday to'siqlarni bartaraf qilish choralarini ko'rib boramiz. Ularga qonun doirasida barcha yordamlar ko'rsatib kelamiz. Namangan viloyatida barcha tadbirkorlarning u sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish bo'yicha ish yuritadimi yoki savdo-sotiq, xizmat ko'rsatish sohasida qo'llab-quvvatlanmoqda. Bu albatta barcha tarmoqlarning teng rivojiga hissa qo'shishi bilan ahamiyatli. Elobod City mas'uliyati cheklangan jamiyati ham aholiga zamonaviy turar joylar qurib topshirmoqda. Faoliyatini yo'lga qo'yganiga endigina 2 yil bo'ldi. Qisqa davr ichida 10 ta 16 qavatli uylarni o'z egalariga topshirishga erishdi. Bu bilan 900 dan ortiq oila yangi uylarga ega bo'ldi. Hozirda 16 ta shu kabi uylarni qurish ishlari jadallik bilan olib borilyapti. Ko'p qavatli uy dizayni shaharsozlik talablariga mos va ayni kunlarda ushbu joy ham yangi shaharcha City maqomiga ega bo'ldi. Jami 900 ta xonadon birinchi etapimizda, ikkinchi etapimizda 600 ta xonadonimiz aholimizga hozirgi kunda foydalanishga topshiryapmiz. Tashqi fasadlarimizda hozirgi ikkinchi loyihamizda maxsus qoplamalar issiqlik tejamkorligi bilan jihozlanyapti. 2023 yilga rejalarimizda yana aholiga 3000 ta xonadon bitkazib o'z egalariga topshirmoqchimiz. Namangan shahrining Davlatobod tumanidagi Namangan ipak gilamlari mas'uliyati cheklangan jamiyati 2013 yilda faoliyatini yo'lga qo'ygan korxonalardan biri. Milliy va zamonaviy dizayn uyg'unligida gilamlar tayyorlab, ichki bozor ehtiyojlarini qoplashga harakat qilyapti. Yillik ishlab chiqarish hajmi 5 milliard so'm bo'lib, 30 dan ortiq doimiy ishchi o'rni yaratilgan. Korxonamiz boshlanishida xorijiy sarmoya bilan tashkil qilganmiz. Bunda qo'shma korxona bo'lgan, shartnomaviy qismini yakunlagandan keyin mas'uliyat cheklangan jamiyat shaklida davom ettiryapmiz. Faoliyatimiz asosan gilam va mahsulotlarni ishlab chiqarish bilan faoliyat yuritadi. 8-10 xil atrofida gilam mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. Qisman faoliyatimiz tiklangan. To'liq agar ishlab chiqarish jarayoni kuchga kirilsa, 500 ming metr kvadrat mahsulot ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Korxonamiz tomonidan qayta rekonstruksiya qilish, qo'shimcha liniya o'rnatish jarayoni ketyapti. To'liq ketganimizdan keyin o'sha ishlab chiqarish quvvatimiz yana 20% ortadi va eksport qilish imkoniyatini yaratadi. Hozirgi o'rnatgan dastgohimiz zamon talabiga javob beradigan yangi turdagi mahsulot ishlab chiqarishga, sifat darajasini ko'tarishga yordam beradi. Asosan o'sha yangi liniyani o'sha eksportga yo'naltirish maqsadida o'rnatilmoqda. Korxona Belgiya va Turkiyaning zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan. Jarayonlar avtomatlashtirilgan bo'lib, malakali dizaynerlar jalb etilgan. Ular buyurtmachilar va shu bilan birga xorij tajribalariga mos dizayn yaratadi. Shu asosda zamonaviy dastgohlar yordamida gilam mahsulotlari tayyorlanadi. 2022 yilda Namangan viloyati Davlat soliq boshqarmasi tomonidan jamiyat faoliyatini o'rganish natijalariga ko'ra 2.4 milliard so'm qo'shimcha soliqlarni undirish lozim deb topilgan. Tadbirkorlik subyektining qilgan murojaati tufayli muammo ijobiy yechim topgan, ya'ni qo'shimcha soliq to'lovlarini undirilmasligiga erishilgan. Mahsulotlarimiz bozor talabiga to'la javob beradi. Har bir chiqarilgan mahsulotlar buyurtmachilar tomonidan uni dizaynini, shaklini,
o'sha razmerlarini aytishadi, biz ularga qarab chiqarib beramiz. Biznes ombudsman bo'yicha tashkil qilingani bu yaxshi bo'ldi. Tadbirkorlar uchun ayniqsa soliq bo'yicha yoki boshqa sud jarayonlarida muammolarni yechishda maslahatlashish jarayonida yordamlar tegadi. Biznes ombudsmanni bizga ko'rsatgan yordami natijasida ortiqcha hisoblangan to'lovlar bartaraf qilindi. Yillik eksportiga qarab turib, rag'batlantirish yo'li qo'yib, subsidiya ajratildi korxonalarga. Bu ham albatta tadbirkor uchun qo'shimcha yordam, rag'batlantirish uchun tushgan mablag'larini o'zini faoliyatini yanada yaxshilash uchun, xodimlarini qo'llab-quvvatlash uchun xarajatlarga yordam beradi. Bugungi kunda barcha sohada zamonaviylik o'z so'zini aytmoqda. Mazkur korxona ham shunga mos tarzda faoliyatini modernizatsiya qilish ustida ish olib boryapti. Bunda turkiyalik injener-texnologlarning hamkorlikda faoliyat yuritayotgani eksportbop mahsulotlar tayyorlashga zamin yaratadi. Namangan viloyatida qurilish materiallari, xususan sement ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxonalar ko'p bo'lib, Pop sement mas'uliyati cheklangan jamiyati o'tgan yili faoliyatini yo'lga qo'ygan. 28 million dollar xorij investitsiyasi yo'naltirilib, 300 ta ishchi o'rni yaratilgan. Yillik ishlab chiqarish quvvati 300 ming tonnaga teng. Sement ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxonalar juda ko'paydi. Shu munosabat bilan korxonamiz raqobatbardosh sement mahsulotlarini ishlab chiqarishga harakat qilyapmiz. Hozirgi kunda ishlab chiqarilgan mahsulotlarimiz to'liq ichki bozorda realizatsiya qilinyapti. Ish faoliyatimiz davomida biz bojxona hamda geologiya kon karyerlarimizda noaniqlik yuzaga kelib, korxonamizga nisbatan noto'g'ri hisoblangan to'lovlar yuzaga keldi. Biz bu masala yuzasidan biznes ombudsmanga murojaat qildik. Murojaatimiz yuzasidan biznes ombudsman tomonidan hujjatlar to'planib, o'rganishlar olib borishdi hamda o'zini yo'nalishi bo'yicha iqtisodiy sudga hamda tumanlararo ma'muriy sudga hujjatlar taqdim etilib, jamiyatimizning manfaatlari huquqiy himoya qilindi. Bizga nisbatan hisoblangan noto'g'ri to'lovlar hammasi bekor qilindi. Maktabgacha ta'lim tashkilotlaridagi bolalarni outsourcing usulida sog'lom ovqatlantirishni tashkil etish qonunlar bilan mustahkamlangan. Xususan O'zbekiston Respublikasi prezidentining maktabgacha ta'lim tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida sog'lom ovqatlantirish tizimini takomillashtirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga ko'ra Namangan viloyatida bugungi kunda bir necha xususiy korxonalar aynan ushbu yo'nalishda ish olib bormoqda. Muhim tomoni bog'chalarda nafaqat sog'lom va xavfsiz ovqatlantirish yo'lga qo'yilyapti. Qolaversa muassasaning moddiy texnik bazasini yaxshilash, ta'mirlash va sifatli mahsulotlar ta'minotiga erishishda ham o'rni katta bo'lmoqda. 2018 yildan beri men shu 10 ta bog'chada outsourcing xizmati olib boraman. 1 milliard 250 million men investitsiya kiritdim. Bog'chalarni hammasini kapital ta'mir, gazlari bormi, elektr pechlari hammasini yangidan jihozladim, idishlarni yangiladik hammasini. Xizmatimiz davomida biz sanpin me'yori bo'yicha bolalarni ovqatlantiramiz. Sifatli ham xilma-xil ovqatlar bilan ta'minlashga harakat qilamiz. Maktabgacha ta'lim tashkilotlaridan qilgan xizmatlarimizni pulini vaqtida ola olmadik. Undan tashqari qo'shimcha qiymat solig'i bo'yicha bizda muammolar tug'ildi. Biz bu bo'yicha biznes ombudsmanga murojaat qildik. 928 million pulimizni biznes ombudsman orqali undirib oldik. Rejalarimiz kelgusida bolalarni sog'lom ovqatlantirish, ishchi xodimlarga sharoit yaratish. Hozirgi kunda 56 ta ishchi ishlaydi bizda. Oyliklarni biz 2 baravarga oshirganmiz. Bundan keyin ham yangilikda kiritib boramiz. Davlatobod tumanidagi 48-chi maktabgacha ta'lim tashkilotida 300 nafardan ortiq o'g'il-qiz ta'lim tarbiya oladi. Korxona tomonidan bolalarni sog'lom ovqatlantirishda muhim bo'lgan tizim shakllantirilgan. Bundan tashqari korxona maktabgacha ta'lim tashkilotlarini ta'mirlashga ham o'z hissasini qo'shayotgan ahamiyatli. 2018 yil sentyabr oyidan boshlab bizni bog'chamiz viloyatda birinchi bo'lib eksperiment tariqasida outsourcing usuliga o'tgan. Bog'chada eng asosiy narsa bu bolalarni sog'lom va xavfsiz ovqatlantirish. Outsourcing usuliga o'tgandan keyin bizga eng asosiy, eng birinchi qulay tomoni shuki, mana endi biz faqat uslubiy jihatda ish olib bormoqdamiz. Ovqatlantirish, oziq-ovqat ta'minoti, vaqtida mahsulotlarni olib kelish, ularni nazorat qilish bu endi mana shu korxona zimmasiga o'tganligi bizga juda katta qulaylik yaratgan. Bizda 5 kishidan iborat tekshiruv komissiyasi tashkil etilgan. Korxonadan kelgan, bog'chaga kelgan mahsulotlarning sifati, miqdori va albatta bolalarga o'z vaqtida to'g'ri yetkazilishini nazorat qiladi.
Har qanday davlatning taraqqiy etgan iqtisodiyoti xususiy sektorning, tadbirkorlik subyektlarining rivojiga bevosita bog'liq. Bu albatta tadbirkorlarning yanada erkin, samarali faoliyat yuritishiga yo'l ochadi.